Hodisa Volgograd viloyati Dubovsk tumanining Oleni qishlog'i yaqinida yuz bergan. Guvohlarga ko'ra, quvur yotqazish ishlariga yollangan o'zbekistonlik muhojir ekskavator yordamida transheya qazilgandan so'ng chuqurlik yuzini tekislash uchun zovurga tushirilgan va bir necha daqiqadan so'ng zovur o'pirilib, muhojir tuproq ostida qolgan. Hodisa joyida bo'lganlar o'pirilgan tuproq ostida muhojirni chiqarib shifoxonaga yuborishadi. Bir necha soatdan so'ng O'zbekiston vatandoshi Dubovsk tumani kasalxonasida jon taslim qildi. Volgograd viloyati Dubovsk tumani tergov qo'mitasining rahbari Vladimir Surovning Ozodlik radiosiga bildirishicha, O'zbekiston vatandoshini ishga yollagan shaxsga nisbatan Rossiya jinoyat kodeksining 116-moddasi 2-qismi qurilish, kon qurilish ishlari xavfsizlik qoidalarini buzish bo'yicha jinoiy ish qo'zg'atilgan. Haqiqatan ham jinoiy ish ochilgan. O'zbekiston vatandoshi 1977-yil tug'ilgan Xorazm viloyatidan. Hozirda tergov ishlari davom etmoqda. Shu bois uning ism familiyasini ochiqlashga haqqimiz yo'q, dedi Vladimir Surov. Tergovchi so'zlariga ko'ra, o'zbekistonlik muhojirda ishlash ruxsatnomasi bo'lmagan. Agar ish beruvchining aybi mahkamada tasdiqlansa, Rossiya qonunchiligi bo'yicha shirkat rahbari 5 yilgacha ozodlikdan mahrum etilishi mumkin. Moskvadagi migratsiya bo'yicha xalqaro tashkilot konsultanti ekspert Tursunoy Alimardonovaning aytishicha, Rossiyada mehnat muhojirlari bilan bog'liq eng ko'p baxtsiz hodisalar qurilish va transport sohalarida uchraydi. Ular shu texnika bezafasnosti rioya qilmaydida. Eng birinchisi mana shu. Shu любой pulga bo'lib, любой ishga boradilar, biladimi o'sha ishni, bilmaydimi, mutaxassisligi bormi o'sha ishni, qila oladimi, qila olmaydimi, baribir ham boraveradida. Действительно, agar ishxonada bo'lgan bo'lsa, haqiqatan o'sha nima hamma narsa qilingan bo'lsa-yu, u odam falokat bo'lib yiqilib tushgan bo'lsa, balinsaga yotsa, kichinilarini, pulini o'lsa masalan jo'natib qo'yadi. Mana yaqinga bitta tojikistonlik bola, na sam deli u hamma xil texnika bezafasnostlarni ham rioya qilgan. Hamma narsani bilganicha hammasini shu rioya qilib, ammo baribir ham ikkinchi etajdan tushib ketib, beli sinib, oyog'i sinib qolgan. Balinsaga yotdi, 12 kun pulini to'ladi. Ikkita bilet sotib olib, mana bunaqa samolyotga yotqizish holatida uyiga jo'natildi. Hammasini rabota dachilik hisobidan qilishdi. Ну, в основном, mana shu transport и строительство. O'zlari avariya qilib o'lishadi, masalan. Mashina urib ketadi. Mana shunaqa holatlar bor. Avariyaga ko'p tushadilar. Masalan, mana yaqinda ham yana tojikistonliklar 3 kishi amakvachchalar mashinasi bo'lgan, ana kechasi tumanmi, nimaga yomg'ir qattiq bo'layotganga furani ostiga kirib ketgan. Inasmet bo'lgan uchovi ham. Rossiyada mehnat muhojirlarining qurilish ishlarida baxtsiz hodisalarga duchor bo'lish hollari tez-tez yuz berib turadi. Bir oy avval 20 yashar O'zbekiston vatandoshi Saratov shahrining Balshaya Sadovaya ko'chasidagi uy tomidan yiqilib jon bergan edi. 2 oy muqaddam Xabarovsk o'lkasidagi qurilish materiallari omborida ishlagan 22 yashar O'zbekiston vatandoshining ustiga og'irligi 1 tonna keladigan kalsit qopi qulashi natijasida halok bo'lgandi. Har ikki hodisa bo'yicha jinoiy ish ochilgan. Davlat Qudrat, Ozodlik, Moskva.